حمد الشاكرين على عطاياه العظام فالرب أكرمني تجاوز عن خطاياي الجسام وإلى جنان الخلد أدخلني مع الصحب الكرام وخطوت في عهد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز دوستلر، جنات بيوك بر مكان ألوغ بر درگاه اللهني مؤمن بندلر وچون تيار لب قويگن بر مهمان خانسي راحت بخش faqat va faqat yaxshiliklar bilan to'lib toshgan bir joy, bir makon ekanligini albatta yaxshi bilamiz va mana bular haqida gapirib kelyapmiz. Bugun sizga shunday bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Jannatda ham uylar bormi? Jannatda agar uylar bo'lsa, ular qanaqa bo'ladi? Jannatda jannatiylar, jannat ahllarini qoladigan, yashaydigan manzil va makonlari qanday bo'ladi? Biz insonlar shu dunyoni o'zida ham manzil, makon, uy, joylarimizni mumkin qadar go'zal, shinam, keng, chiroyli, ozoda, rohatbaxsh bo'lishligi yo'lida tunu kun tinmasdan mehnat qilamiz. Bu biz insonni tabiatida bor bo'lgan narsa. Alloh taolo qalbimizga, tabiatimizga shu g'arizani berdi. Modomiki shundoq ekan, Alloh azza va jalla jannatda mu'minlarga qoladigan, yashaydigan, maza qiladigan, demak, manzil va makonlarni barpo qilgan ekan. Albatta, bunga o'xshagan ma'lumotlarni biz faqatgina vahiydan olamiz. Ya'ni Allohning bizga bergan xabaridan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bizga yetkizganlari ma'lumotlaridan, hadis va shariflaridangina biz bu ma'lumotlarni ola olamiz, chunki jannat hali hech kim borib ko'rmagan, hali hech kim bir shohidi bo'lmagan, aql bilan, ko'z bilan, fikr bilan topilishligi mumkin bo'lmagan bir joy. Jannat haqidagi ma'lumotlarning barchasi kitobi sunnatga, Qur'on va hadislarga bog'liq bir ma'lumotlar bo'ladi. Demak, shar'iy dalillarga murojaat qilganimizda shuni ko'ramizki, jannatdagi manzillar 4 turdan iborat bo'lar ekan. Birinchisi qasrlar. İkincisi ise uylar, üçüncüsü ise xonalar, to'rtinchisi ise kapa, chayla, arab tilida xayma deb nomlanadigan joylar bo'lar ekan. Qur'on oyatlarida, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadislarida ko'p aytiladi jannatda qasrlar borligi haqida. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Mirojga chiqqanlarida u kishiga jannat ko'rsatilindi. Jannat ichida yurganlarida, jannatni ko'rganlarida bir qasrni ko'rdim dedilar. Shunda men so'radim yonimdagi farishtalardanki, bu qasr kimniki? Farishtalar javob berib dedilarki, bu qasr Qurayshlik bir yigitniki. Meni ichimda shunday bir kechinma kechdiki, Qurayshlik u yigit men bo'lsam kerak. Lekin yana so'ragim keldi va so'radim, u yigit kim? Shunda farishtalar Umar ibn al-Xattob, ya'ni Xattobning o'g'li Umar, Alloh kishidan rozi bo'lsin, Umarning qasri bu deb marhamat qildilar. Demak, Umar radhiyallohu anhu ning jannatda bir qasri borligi haqida, demak, bu hadisi sharifdan bilamiz va boshqa ko'plab hadislarda qasrlar haqida ma'lumotlar berilgan. Qasrlar 2 turli bo'lar ekan. Bir tur qasrlar bo'lar ekan, bular tillodan. Asli asosi tillodan. Ikkinchi tur qasrlar esa kumushdan bo'lar ekan. Tillodan bo'lgan qasrlar g'ishlari tillodan, orasidagi loylari esa miskdan, oyoq ostiga solingan to'shalgan narsalari esa zafarondan va boshqa ko'plab haqiqiy ma'noda inson aqli olmaydigan, insonning xayoli sig'dira olmaydigan darajadagi bir vasfi borki, bu jannat mana shunaqangi tillodan qurilgan bir qasrlar o'z ichiga oladigan bir jannat bo'lar ekan. Ikkinchisi esa kumushdan. Kumushdan qasrlar, g'ishlari kumushdan va boshqa butun
asbobu anjomlari hamma yo'g'i kumushdan barpo qilingan, bunyod qilingan qasrlar bo'lar ekan. Alloh taolo hammalarimizni mana shunday jannatdagi qasrlarga ega bo'lishligimizni nasib aylasin. Ikkinchi tur manzillar Alloh Qur'onda uylar deb zikr qildi. Hadislarda, oyatlarda jannat ahlini jannatdagi uylari haqida ko'p gaplar keldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, kimda-kim bu dunyoda agarki qush inichalik bo'lsa ham bir masjid, Allohning bir baytini bino qiladigan bo'lsa, Alloh u bandasi uchun jannatda bir bayt, bir uy bino qiladi. Man bana lillahi masjidan kamafhasi qata bana Allohu lahu baytan fil janna. Demak, o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, Alloh uchun qurilgan bir masjid, bir Allohning bayti bo'lgan bir sajdagoh evaziga Alloh u bandasiga jannatda bir uy qurishligini va'dasini berdi. Bu uy bir katakon bir gavhardan iborat bo'lar ekan. Gavhar qimmatbaho tosh bizi bugun bilganimiz. O'sha gavharni misol qiling, lekin juda ham katta. Shunchalar kattaki, u gavharni ichi o'yilgan va uni ichida juda ham keng bo'lgan, ko'z ko'rib oxirini ko'z ilg'amaydigan darajadagi bir keng uy bo'lar ekan. Jannatdagi uylar gavharlardan bo'lar ekan. Uchinchi tur manzillar haqida Alloh azza va jalla Qur'onda ma'lum qiladi va aytadiki: "Astaezu billah lillazina taqav robbahum lahum ghurafun min fawqiha ghuraf mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar." Robblardan taqvo qilgan bandalar uchun xonalar bor. U xonalar shunaqa xonalarki, ustma-ust qurilgan bolaxonalar misolida, ostlaridan esa anhorlar oqib yotadi. Va'dalloh la yukhlifullohul mi'ad. Bu Allohning va'dasidir. Alloh va'dasiga xilof qilmaydigan zotdir. 4-chi tur manzillar esa jannatdagi kapalar, xaymalar, chaylalar. Albatta hammasi bitta narsa, bir ma'noga keladi. Ya'ni o'sha bilganimiz bizi bu dunyodagi oddiy lattadan, chitdan, bo'zdan tikiladigan chaylalar bo'ladigan bo'lsa, jannatdagi chaylalar, jannatdagi kapalar lu'lu'tan bo'lar ekan. Bu ham qimmatbaho, bugungi dunyodagi qimmatbaho bo'lgan, jannatni esa bezaklaridan sanalgan bir tosh, ichi kavak o'yilgan va uni ichida esa mo'minning manzili, makoni, o'sha xaymasi tikilgan bir joy bo'lar ekan. Bu joy shunchalar keng bo'lar ekanki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vasf qilib aytadilarki, mo'minni o'sha xaymasini ichida ahli oilalari bo'ladi. Ya'ni bir nechta ahl ayollari bo'ladi. Lekin ular bir-birini ko'ra olmaydigan darajadagi uzoqlikda bo'ladi. Hammasi bitta xaymada, lekin xaymani, bu chaylani kattaligidan birisi ikkinchisini ko'ra olmaydigan darajadagi bir kenglik haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xabar qilyaptilar. Albatta bu qasr, uy, xonalar va xaymalar, bularni barchasi jannatdagi ne'matlarning bir parchasi. Jannatdagi ne'matlarni bir kichkinagina bir ko'rinishi xolos. Vaholanki jannat bu va bu kabi ne'matlar bilan to'lib toshgan. Mo'min kishini rohatlanishligi uchun, mo'min kishini maza qilib Allohning marhamatidan, fazlidan, karamidan, ne'matlaridan istifoda etishligi uchun barcha imkoniyatlar mavjud va muhayyo bo'lar ekan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadislarini birida aytadilarki, jannat bo'm-bo'sh joy. U shunday bir joyki, siz u joyni obod qilasiz. Sizning og'zingizdan chiqqan har bir zikr, har bir kalima siz uchun jannatdagi bir tikilgan daraxtdir. Subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar. Bu sizning amallaringiz, har bir qilgan amalingiz evaziga Alloh sizni jannatdagi makoningizni,
bezab u joyni obod qilib boraveradi. Sizga tayyorlab, hozirlab boraveradi. U joyni qanchalar obod bo'lishligi, u joyda qancha qasr yoki qancha uylar, qancha xaymalar va qancha xonalar bo'lishligi va yoki qancha bog'irog'lardan to'lib toshgan bo'lishligi, bularni barcha-barchasi sizni o'zingizni, bizni o'zimizni, har birimizni qilayotgan amallarimizdan u joylar obod bo'lar ekan. Jannat bir qiyan bo'lgan, bo'sh bo'lgan bir makondir. U yerni obodonchiligi esa sizni og'zingizdan chiqqan zikrlardir degan ma'nodagi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislarini siz azizlarga eslatgan bo'ldik. Oxiratimizni obodonchiligi, jannatimizni naqadar go'zal va yoki obodligi bu barcha-barchasi sizni bizni mana shu holi hayotimizda qilayotgan amallarimizni natijasi ekanligini bilsak, inshaalloh u dunyo yu bu dunyo baxt, saodat sizni qo'lingizda bo'ladi. Baxt, saodatning garovi asli sizniki bo'ladi inshaalloh. Alloh taolo hammalarimizni o'zining hidoyatidan, to'g'ri yo'lidan adashtirmasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. لله حمد الشاكرين على عطاياه العظام فالرب أكرمني تجاوز عن خطاياي الجسام وإلى جنان الخلد أدخلني مع الصحب الكرام وخطوت في عام